Salom do'stlar, xo'p, hamma kutgan, hamma yoqtiradigan baza. Priyatki. Biz tilda priyatka, jikki tilda manyak. Unda ketdik. Hamma bossam. Hozir abbot shu 9 priyat jikki bo'ladi. Undan ketdik. Qani, prins avval bosdi. Endi. Xo'p, buni ham yo'da birinchi va ikkinchisi turibdi. Videolarimizda tasvirlarda dajik kimramiz. Hazirlashib chekmiramiz, hazirlashib bola aytib qo'y. U mom qotdi oldindan. Nima? Bu o'tli baza, o'tli bazaga bo'y yaxshi. Oy, yo'q hali. Oberam, oberam jekkiga. Yordam, tariqasida bo'ldi. Va jekki oberdim. Yo, o'ldim ichim. Yordam berish ketadigan. Ha, chekyam degan. Ma bro, bu chit bu yo yangi qo'shilganimi? Nima? Bu niki? Nima? O't ko'rish usuli. Pasivka. Uzoqdan ko'radi. Pasivka. Ma o'lib qoldim. Ikkita odam qoldi. Agar oxirgi odam qolsa o'sha manyak bo'ladi. Manyak. Keling, manyak deb qo'ya qoling. Uzr, ma'lum qildinglar. Endi betga jikki buzurishchasini o'rganib qo'yganmiz. Manyak. Bo'pti. Bos-bos desiz, siz qattiq joyi bilardiz-da. Bos-bos. Otib tur. Qattiq joyi olasiz. O'rtiga boring, chetiga nima yuribsiz? Andakimda bor ekan. Ya'ni brok. Brok qaysi aql bilan kim oldi? Xo'p, brok rasman kim oldi? Na. Eng zo'r o'z bo'di. Na jonni. Na jonni. To'g'ri. Nemali? Qaysi yo? Xo'p. Mash qisqa. Vabshe yo'q. Lekin qatibekinga endi. Hali ham qoldi. Hali ham morasini chiqqan. Men qilib o'yinni bos. Marvel. Marvel. O'ma Marvel chiqdi buni. O, prisala bar, jekki bo'ladi. Ha. Men 4-chi o'lib qolman. Endi prinsala bar. Jekki bo'ladi. Hozir prinsala bar, jekki bo'ladi, ketdi. Prinsala bar, jekki. Eng zo'r bu bazaga bu, men uchun bu. Men uchun bu, aytib turibman, men uchun bu. Chunki bu, bu bilan bu birga yuraylik, yurib ketdik, ketdik. Tol, bitta mana shu omiyli shartdan o'tdi. Qo'mish ham kerak emas, uni ola bahar. Baro yeman. Qo'mish kerak emas, endi bor. Qo'mish yuraylik, yanaqaga. Madirga Wi-Fi qotibdi, lekin bor. Qo'mish kerak. Zet kerak emas qo'mish, bilaman sizlarni hozir. Bo'mish kerak, bo'mish. O, o'tmir. Nu baqir deyotdilar. What? Mana bit. Dey. Mana boshlandi. Video boshlandi yana. Bu sayyas xon. Krossdan menga maza bor, hamman ko'ra olaman. Ulaman qara charqanak yotdi. Risa. Sag'dir qaytib keldi hadini. Men o'ldirib qo'ydim. Prinsar bor. Kim mortis? Men. Marvel bilan Marvel kiyaman. Bu bor ekan. Bu ot bosotdi. Prinsar bor ko'rib qoldi. Orqasidan yuribotdi. Bu bo'ldi. Tamomlamiz. Mort ham oldi. Katta bo'ldi. Uy! Ay, bitta yo'q-ku. To'y qochib ketdi. Mana bitta mort. Davay, davay. Yo'q, bitta mort. Agar adashmasam, hozir kimdir o'ladi. Aynan mort. Qani Marvel. O'rtog'a kelsa. Abbot 9 qoldi. Shuncha naq qildim, a. Ikkita mort qoldi, dey. Ultul-ultul-ultul. Mortlar birga. O, kim o'ldiradi, ne? Da.
Saydus, qay san oldi? Nima qana? Saydus qarnish na qoz chiqdi nima yani? Inna print salabar jim turish kerak, morch soldiradi. Hop, endi Marvel. Marvel Jackie bo'ladi. Ketdi. O'z US qanaqa o'lgan bilasizlar? Men telefonimga anqayib o'lib qoldi. Ha, menga aytdi, qara hamta kayotda oldindan dedi. Uni og'ziga qarasam, men o'lkomman. Nima deydi? Ham bo'lsa Marvel endi Jackie bo'ladi. Jackie skin ham bo'lish kerak, yetmaydi. Ketdi Marvel. Prince boss. Uch hayvonamiz. Ha, prins bosam. Ha, endi sizlar uchun 1 sekund bo'lib turadi, biz uchun yechdik. Ketdi. Mana. Bo'ldi, boshladik. Prins saravar bosish kerak. Bosa qolsam. Prins saravar bosdi. O'yin boshlandi. O'yin boshlandi. Mana bitta uchun yo'qotdim, bu o'ylayman. Qaydan pitbull og'zosini chiqib mana. Voy. Yaxshi chiqish kerak. O'yin meman o'ldik tashlasa sizlar. O'zing kim Jeki? Marvel. Va, men hozirlik qo'shyapti. Voy, voy. Voy, uzr, uzr. Shuni, shuni cho, o'ldirgancha endi. Agar sen tub bir oladigan bo'lsang, hop, endi sayda sonlar kelinchi. Mayl, mayl. Tayyor xona kelmam bari. Ne, bo'ldi, qo'ydim. Hop, Marvel ketatdi-le. Hop, men Jekni ko'rmayman. Ko'r, aynan, yo'ldan chiqib qoldi, Jekki ham bori. Nimaga shunaqa bori? Yomon yaqin chiqdi, men Jekki ko'rib turibman, hozir bori. Jekki chapga qaya, chapga. Chapga, chapga, chapga. Chapda odam bor. Chapda odam bor. Ano, prietka Jekki maslim, prietka mutsi bo'lmaydimi? Yo'q. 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 Prosta Jekkini ekrandan ko'r. Chiq tur boshqadan ko'r. Nabridaysizda bir xil kelib. Ha, boshqadan ko'rib olsam. Sal kechroq ketdim. Yo'q, kechroq emas. Kechroq. Kechroq yo'q. Mana kechroq ketdi. Ha, to'g'ri ancha. Mana da kechroq ketdi. Mana. Yo'q, mana endi kechroq ketyapti. Kechroq mana kechroq. Endi kechroq. Mana ko'rsizlar. Ha, Jekki. Prins Salabar yonimizda kim qaysi bog' yuribdi? Kimligi tanimaydigan bo'ldi. Abbot 792 bo'ldi. Bir yonida o'tib ketdi. Ancha qiyin bo'ldi. Ha, to'g'ri mana, vaqti bor. Bo'ldi. Uy. Mam qayla. Jekkida 19 ta bank o'ziga bitta bo'lish kerak edi. Voy, qayerga uzoqqa ketib qolsan? Ha, to'g'ri. Jekkin tomiga to'tdi. Qaborotgan o'zi bilmayapti. Am qayli. Am qo'ydi. Qatta amada balki mashhdi bo'lish. Chaqirtuvchi manyo. Oh, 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 ketdi. Voy. Xato. Bo'lak aqlli gapi. Lekin bu aqlli demaymiz. Chunki baram bu Jekki bo'lmaydi. Oxir uja oxir. Chunki baram bu Jekki bo'lmaydi. Hop, oxir, oxir boshqin bo'ldi. Ketdi. Chiqdi. Endi sayasxon, Jekki, undan keyin men bo'laman. Yo'q, mamurchiman. Qanday mamurchisa? Yo'q, ana hamma Jekki. Pratka o't mamurchisa, xo'p, o'zgartirdi. O'zgartirildi. Pratka o't mamurchisa. Mamurchisa. A, chinni mamurchi jiraydi ekan-chi, a? A, krisi. Prinsala bar qo'shmoqchi. Prinsala bar qo'shmoqchi? Ha, prinsala bar. Men chaqirishmayapti lekin. Mana prinsala qo'shdi yana. Voy, senga taklif, yaxshi savet bor. Men telefonni anqayman. Bo'ldi. Mortisi o'ldiramiz, ketdi. Voy, ya, hayas qoldi. Kim qoldi? Prinsala bar bosinglar, iltimos. Prinsala bar bossa yaxshi bo'ladi. Bechasi bosdim. Etibor oldingmi? Mana prinsala bar bosdi. Manyakda bilmadim, lekin bizani manyakda oxiri birga bir qolsa urishi mumkin. Men lekin boshida masani o'ldirib qo'yishadi. To'g'ri so'radim. Nimani o'ldirib qo'yasizlar? Prinsala bar. Mortis, mamtda ana Edgarda bo'ldi. Voy. Marvel. Marvel prinsala bar o'ldilar. O'zlariga yarasha o'ldilar. Ayblar bor edi, ayblar bor edi. Mortis kameraji? Yo'q, shart emas. Qabida qaydi?
Bemal anaqa ulkan doldirasam bo'ladi, marbe. To'ldirib oldim men dash. Hop, mash og'riyo. Boshlandi. O'yin ketdi. Boshlandi. Ha, bo'ldi. Ulkan doldir olishim mumkin ma ulkan bo'ldi. Bo'ldi, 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 bo'ldi. Sen taptın mı? Ne? Mıhtı şu attı. Eğer eldeşmeysen ne ittibarım ha? Çünkü mort skor kaldı. Samsa? Mursa. Senin skoru git oraya. Ben ultam dördü de acaba. Ne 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 ne. Olur koyardım ne gibi var. Sağ kal olur koyuşun ki. Bıktı. Hamega hayır. Hamega hayır. Patiska var. Ben oynamayayım mı? Ben bu miyim mi? Sağ olmayayım. Hop hamega. Hop hamega hayır.